Hurmatli obunachilarimiz, navbatdagi обзор imizda Gentra 2020-yil ishlab chiqarilgan avtomat коробка, full versiyasi. Tannarxi 110 million so'm. Kredit olaman deydigan bo'lsangizlar, oldindan 4 million so'm to'lov qilasizlar. Qaynatish xarajatlari ham ichida bo'ladi. Oylik to'lovlari 5 yil emas, 4 yil 4 million 400 ming so'mdan. Anar bankdan avtokreditda chiqarib beramiz. Bir qator ko'rib o'tadigan bo'lsak, farlari Optra американка o'zgartirilgan. Balonlar ham toza holda turibdi. Metan gaz baloni установка qilingan. Ichki holatlari, чехол, полик lar qo'yilgan. Magnitofoni заводской holda turibdi. Tablolari oqartirib tuzatilgan. Краска larni ustalaringiz bilan kelib ko'rsatib olaverasizlar. Mashinamiz ma'qul bo'ladigan bo'lsa, sizlarni diğer haftada kutib qolamiz. Pastda telefon nomerimizni qoldiramiz.